bugungi kunda ayollarga davlatimiz rahbari tomonidan alohida e'tibor qaratilyapti natijada davlat va jamiyat boshqaruvida ayollarning o'rni ortib bormoqda USAID xalqaro tashkiloti respublika xotin qizlar ilmiy tadqiqot instituti bilan birga gender tenglikka erishish ayollarga nisbatan zo'ravonlikning har qanday turiga barham berish mavzusida o'tkazilgan seminar treningda ham jamiyatda xotin qizlarning rolini yanada oshirish borasida so'z yuritildi jamiyat hayotining qay darajadaligi rivojlanish sari qo'yilayotgan qadamlar qolaversa harakatdan kutiladigan natijalar ko'p jihatdan ijtimoiy munosabatlar bilan bevosita bog'liq bo'lib o'tgan seminarda ham xotin qizlar va erkaklarning teng huquqliligiga erishish oilaviy axloqiy ma'naviy qadriyatlarni mustahkamlash ijtimoiy reabilitatsiya qilish ishlarini muvofiqlashtirish bo'yicha so'z yuritildi usaytning huquqiy islohotlar dasturi doirasida termiz shahrida 2 kunlik trening tashkil etildi treningda ta'ziq va zo'ravonlikka uchragan ayollarimizga qanday huquqiy yordam berish ularni reabilitatsiyaga joylashtirish yana tibbiyot muassasalari bilan qanday hamkorlikda ishlash amaliyotini biz ko'rib chiqdik jabrlanuvchi ayolimizni o'sha muhitdan qanday qilib sog'lomlashtiruvchi hayotga olib chiqish haqida keng fikr mulohazali dastur bo'lib o'tdi bu dasturda o'zimizni hayotda bu aholi bilan ishlashda amaliyotda tadbiq qilamiz seminarda viloyatimizning barcha hududlaridan kelgan faol xotin qizlar gender tengligi masalasidagi o'z fikr mulohazalarini bildirishdi so'nggi yillarda prezidentimiz tomonidan xotin qizlar masalalari ularning turmush sharoitlarini yaxshilash maishiy hayotdagi muammolarni hal etish iqtidori va imkoniyatlarini ko'rsatish uchun qulay shart sharoit yaratib berilayotganligini alohida ta'kidlab o'tishdi bu trening davomida biz gender stereotiplari gender tenglikni o'zi nima asosan gender tenglik borasidagi olib boriladigan chora tadbirlar uh, mahallada qo'llab uh, bu chora tadbirlar bilan ishlash va uh, asosan gender tenglikni uh, yoki oiladagi holatlar bilan solishtirish ularni uh, zo'ravonlik bilan tazyiqni uh, ajratib olish kabi mavzularda bir qancha uh, keyslar ishladik guruhlarga bo'linib ishladik o'zimizga yetarli keraklicha bilimlarni oldik malakalarni ko'nikma hosil qilishga harakat qildik ushbu olgan ma'lumotlarimizni o'z hududimizga borib aholi o'rtasida tadbiq qilishga harakat qilamiz gender tenglik jamiyat rivojida muhim bo'lgan ijtimoiy munosabatlarda dolzarb ahamiyatga ega xotin qizlarning ta'lim va kasbiy ko'nikmalar olishlari munosib ish topishlariga har tomonlama ko'maklashish iqtidorli yosh xotin qizlarni aniqlash tadbirkorligini qo'llab quvvatlash bu boradagi ishlar asosini tashkil etadi